Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Alloh taolo hammamizni mana shu joyga kelib maza qilib ibodatda, ziyoratda bo'lishligimizni hammamizga nasib qilsin inshaalloh. Mana bu manzarani ko'ringlar. Bu joy Jidda shahri. Inshaalloh bu yerga kelib mana bu dengiz bo'yida ozgina bir sayohat qilib, toza havodan bir bahra bo'laman deb kelib mana shu joyda bemalol ham ibodat, ham ziyorat qilishingiz mumkin. Internetda ko'rsak har xil videolar chiqib qoladi. Har xil bema'ni videolarga ham bir like bosayotganlarni ko'ryapmiz. Mana shu videoga like bosib yaqinlarimizga jo'natib beraylik. Inshaalloh Alloh taolo hammamizni mana shu joyda oilamiz bilan kelib Makkada haj va umra amallarini bajarishligimizni hammamizga yetkazsin. Yaqinlarimizga tarqatib beramiz inshaalloh.